Farina, farina. Vay Abbas, nima qilib yuribsiz? Menga tez yordamingiz kerak, betak ketishimiz kerak. Ketolmaymiz, Abbas, ko'rsatib boshlan. Ketamiz. Ketmaymiz dedimi, ketmaymiz. Qolamiz. Ko'rsatib boshlanish kerak. Malika shetda o'qib yurganda, shunaroq qilmang. Amma nima qiling, Malika shetda o'qisa, ko'rsatib boshlanyapti, menga farqi yo'q. Eshting? 8-inchi martdan bir qonni urishuvdim. Hozir ko'rsa, o'shang, yetaylik. Bu sizning muammoingiz, Abbas. Hech bir ma'no. Kelishgan holatda ishlamaymiz, ha? Ha, shunaqamiz. Bo'p, salomingizni bering. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlarimiz. Biz ko'rsatuvni boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sog'masizlar, omonmisizlar? Mana oxiri aytdinglar, oxiri mana Farina xonning bo'yimi o'sdi anchagina mana. Sog'masizlar, omonmisizlar? Biz Sog'masizlar, omonmisizlar? Mana. Bunchalar zo'rsan. Hadi, intervyu oling. Laylodan qoch. Voy. Shahla ham ketib o'kirgan. Ey, to'xtanglar, xafa bo'laman. Yig'laymi? Assalomu alaykum. Yig'layapsizmi? Ey, bu qizning kulishi yig'lagandek ko'rinar ekan. Kayfiyat yaxshimi? Super. Ey, mamta 4 ta shpion o'tiribdi anu. Kelin bo'ladi-ku, anaqa qaynonaning kelinlariga o'xshab. Qaysi fakultetda o'qiysiz? Nima ish? Koreyistura. Bilasizmi, kamsizmi? Albatta. Qani biz tomoshabinlarimiz bilan kamsizchasiga va salom alaykum qilamiz. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Kayfiyatingiz qanday, qanaqa bo'ladi? Kibunyotda yo, yuribman. Ha, nimaga o'zi qiziqish, qayerdan paydo bo'lib qoldi bu yo'nalishga? Nimadan? O'zi zerikkan. Kim qoldi? Hobbi nima o'zi? Bo'sh vaqtingiz nima? Hobbi. Qo'shiq aytasizmi? Yo'q, o'zingiz baqirib o'ynab ketasizmi, rahmat. Ha, shunaqa. Hobbingiz hozir kelib qolishi mumkin? Yo'q. Hozir kelmaydi. Qaysi san'atga bilan qo'shani mazza qilib tinglaysiz? Eshitganda jo'r bo'lib aytasiz. Hozir musiqa eshitmayapman. Umuman. Yo'q. Asli qayerlisiz? Toshkentlik. Toshkentlik. Hozir musiqa eshitmayapman. Aytaveraymi? Viloyatdan, Olmaliqdan. Ha, Olmaliqdan. Oxirgi marta qachon bordingiz Olmaliq? Bugun ketaman. Keyin oldingi hafta juma kuni bordim. Aha, uydagilarni oldiga. Mana kim Toshkentda yurganingizda kimni ko'proq sog'inasiz? Uydagilarni abisiz. Ota-onangizdan. Kimga ko'proq erkaklikingizni qiladingiz? Dadamga. Oxirgi marta qachon ko'rishingiz aytdingiz dadajoningizga? Voy, ancha bo'ldi. Keling, hozir aytasiz, qo'ng'iroq. Yo'q. Zo'r bo'ladi. Alo. Ha. Assalomu alaykum, ado. Alaykum. Ado. Ha. Sizni yaxshi ko'raman. Pul kerakmi? Sizni sog'indim-da, ado. Ha. Xo'p, ado. Ado deb yo'q, yig'lab boshlang, sal qoldik. Yo'q. Salomat bo'ling, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyat qalay? Zo'r bo'ladi. Yaxshi o'qiyapsizmi? Ha, har holda bo'ladi. O'zingiz yoshlikda necha bahoga o'qigandingiz? 3. Lekin hozir bu yerda necha bahoga o'zingizni loyiq ko'ryapsiz? 4-5 hozir normalniy. O'zgansiz shunda ishladim. Bitta savolim sizga. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bo'lgan. Nechinchi sinfda bo'lgan? 4-chi sinfda bo'lgan. Ko'p bo'ladi hozir ham, hali ham bo'lib turadi. O'sha 4-chi sinfdagi birinchi muhabbatingiz ismlari? Munisa bo'ldi. Ya qo'l, rostini aytdilar ya, qaranglar. Hali ham ko'ngilda bormi Munisaxon? Yo'q. Hozir kim ko'nglingizda? Yo'q, bilaman. Qachon oxirgi marta ularga yaxshi ko'rishingizni aytgandingiz? Kecha. Hozir qo'ng'iroq qilamiz va yana bir marta o'sha bo'lajak turmush o'rtog'ingizga yaxshimi? Oraymi telefon qilay undan ko'ra. Oyisiga qilasizmi? Birinchi muhabbat olamiz. Rahmat, marhamat. Alo. Onam, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana o'tirding. Sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim, aytmoqchi edim-da. Ha? Men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Birinchi muhabbatim sizda. Assalom, rahmat. Xo'p, rahmat. Ha. Ey, qoyil, bitta qarsak bo'lsin. Qo'llab-quvvatlab turishdi sizni. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi. Kayfiyat yaxshimi? A'lo darajada. A'lo darajada. Sabab nima bo'ldi? Darslardan yaxshi bahoda o'tdi. Allohda yaxshi bahoga o'tolmay qolsangiz nima bo'lardi? Kayfiyatim tushib ketadi. Maktabda shunaqamidingiz yo? Maktabga yig'ilib tushdim. Ko'p yig'lab turarmidingiz deyman. Uydagilaringiz qanaqa insonlar, bir tanishtirib bering. Yaxshi insonlar. Kimga ko'proq erkaklik qilasiz? Dadamga. Onajoningiz sizga birinchi qaysi taom tayyorlashni o'rgatganlar? Tuxum qovurishni o'rgatgan. Ya kattaroq taomlardan? Osh damlashni o'rgatganlar. O'xshaganmi? O'xshagan. Shu bola o'qalmoqda. Salgina. O'zim yig'ibdim. Turmushga chiqmadingizmi hali? Chiqqanman. Voy! Sog'inganda yig'ilib turasizmi ular? Yig'layman. O'zlariga qo'ng'iroq qilasiz o'sha payt? Ha. Nima deydilar yig'laganingizni? Yig'laman qizim deydi. Ko'rgan boraman dedilar. Oxirgi marta qachon ko'raman deysiz? Har kuni aytaman. Hozir qo'ng'iroq qilib aytasiz? Aytolaman.
Alo. Ayajonim? Ha? Ayajon, men seni yaxshi ko'raman. Nega? Nega chiqib qochibsan? Sog'indim-da. Qachon kelasan? Boraman hozir. Ha, u meni yig'layapti-da. Ha, bo'pti. Farzandingiz ovozingizni eshitib birdaniga esiga tushib ketdi-da. Bunchalar zo'rsan. Universitetda oldingiz. Ey, kayfiyat qalay? Zo'r. Qalay endi studentlik gashdi? Bo'ladi, o'kin. Sizni o'roq odam bo'lib ketdingiz. Ikkita do'stingiz ham yaxshi, hamma qizga qarab yuribsiz. Yaxshi, yaxshi. Bor, o'kin. Yo'q, biz topyapsiz-da, xudo xolasa. Bo'lib qolar, xudo xolasa. Qanaqa bo'lish kerak? Ko'nglimizga yoqadigan bo'lsa bo'ldi, o'kin. Ko'nglingizga qanaqasi yoqadi? Zo'r yoqadi. Akalar, birinchi muhabbat. Sir bo'lib qolsan. Qo'rqasizmi? Yo'q, qo'rmayman. O'zi ko'rib turgan bo'lsa nima gapingiz bor? Yaxshi ko'raman. Sevaman deb kuydi tilim, men sevgan qiz endi kelin. Xo'sh, birinchi muhabbat. Yo'q, u narsa hali bo'lmagan. Bo'lmaydi, aka maktabda insta bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin hozir bormi? Hozir insta bo'lgan. Hozir insta borligi mumkin, lekin oldin bo'lmagan lekin. Ha, yanga, onajonlari bu akamizni qaray, u siz acha aka. Bo'lgan. Birinchi muhabbat bo'lgani. Qanaqa ismini bilmaydi? Muysa. Ana bo'lar ekan dangalchasiga aytsin. Maktabda emas lekin. Tanishda ko'rdim. Tanish. Haligachami? Yo'q. Tek ketgandi, avgustda deb ketdi. Yur do'sti. To'yiga ham boraylik. Olisdan bo'lsa ham, so'nggi bora biz. Yur do'sti, to'yiga borib kelamiz. Bunchalar zo'rsan. Endi siz idealist qanaqa bo'lish kerak, turmush o'rtog'ingiz? Idealim shu onamga o'xshagan qiz bo'lsa bo'ldi. Qanaqalar? Hamma onasiga o'xshagan mehribon, ta'riflashga tirolchisiz. Nimani ko'proq nasihat qiladilar, o'rgatishga harakat qiladilar? Ko'proq o'qigin deydi, qizlar bilan gaplashmagin deydi, to'g'risini aytsam. Mana adajoningiz bilan oyijoningiz yetyapsizmi? Yaxshi. Har doim aytamiz. Mana shu yerda eng yaqin do'stingiz bormi? Bor. Necha yil bo'ldi tanishganingizlarga? Real, birinchi kursimiz. Har doim sizni qo'llab-quvvatlaydilarmi? Ha, do'stim, har doim birga borib, darslarga birga qatnashamiz. Yomon taraflari ham bormi do'stingizning? Qosta edi faqat. Yomon taraflari, shu men bilaman, boshqa odam bilmaydi. Boshqalar bilishni xohlamaysiz lekin, to'g'rimi? Kim ko'proq yolg'on gapiradi, qizlarmi yoki bolalarmi? Menimcha qizlar. Qanaqa yolg'onlar ishlatishadi qizlar? Uncha e'tibor bermayman. Lekin ishlatishadi. Ishlatishadi. Biz bolalar rostini aytadi, chunki qo'rqadigan joyi yo'q. Bunchalar zo'rsan. Ha, ana. Davom etamiz. Qani 1 2. Kayfiyat qalay? Zo'r. Bunchalar zo'rsan. Televizorda ko'rib ishonmagandim, lekin anaqa Toshkentga kam boraman, ko'rmasam kerak deb o'ylagan. Ha, men ishonmagansiz, chiroyliligimga ham deb o'ylaman. Yosh. Sizga biroq kichkina deb o'ylamagan. Urlay vermang, mening ham o'g'lim bor. Bir kuni izimni izlab qolasiz. Qalaysizlar? Qanaqa? Pastda. Yo'g'i? Kayfiyatingizlar qanday? Nima konsertmi, nimaga tayyorgarlik? Shu bayramga anaqa boho semestrga. Semestrga tayyorlamoq. Raqsmi aloqasi bor boho? Biz anaqa maktabgacha ta'lim musiqa yo'nalishimiz bor. Oynadan ko'rib qoldim. Birdaniga 1 2 bu kishi musiqa qo'yasiz hammaga. Qara endi, bitta ko'ramiz bir raqsni. Men ham o'ynayman, o'rtaga qo'shilib olib. Musiqani qo'yinglar, men ham o'rganaman. Ketdi. Ko'rib ishonmagandim. Ko'rdingizmi mana? Erliksiz. Toshkent viloyat Angren shahridan. Angrenlik muxlislarimizga yana bitta salom alaykum qo'y. Angrenliklar 7-chi bog'cha, hammalaringizni yaxshi ko'raman. O'zi bolalik davringizni sog'inasizmi? Ha. Qayoqqa o'tgan? Maza qilib o'tgan, zo'r o'tgan toza havoda. Qaytingiz keladimi o'sha davrlarga? Hozir ham yaxshi lekin. Mana sizlar uchun hayotda eng shirin davr necha yoshda bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Mana o'zingizdan gapirib ayting, o'zingiz. 5-6 yosh. Umuman ham yo'q. Maktab paytlarimiz ekan. Maktabdan qochib, darslarga kirmasdi. Voy, qizni ham qochormi? Siz qochormidingiz? Yo, endi aytaman, vaziyat qo'ying, kechmasin. Siz qochgansiz. Siz qochishni mumkin. Endi keling, uchalamiz bitta qo'shiq ijro qilsak. Kayfiyatingizni ko'tarib, shu bilan chiqib ketaman keyin. Eng yaxshi urgan san'atkoringiz? Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova, sizga. Hamdam Sobir. Hamdam Sobirov sizga. Rayhon. Rayhon. Yulduz aka, boshlang. Oshulasi og'ushida ekan. Men sen bilan qirolichaman. Kim bilan qirolichasiz? Turmush o'rtog'im bilan. Focha, siz bilan qirolichalar. Hamdam. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal eding Rano. Xo'sh.
Qizil ko'ylagim sen uchun emas. Uzun sochlarim sen uchun emas. Mayli, opa yaqinroq keling. Kameraga qarab uchalamiz birgalikda bunchalar zo'rsan deymiz. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men yaxshi, rahmat. O'zgacha stildasiz. Men ajralib turish xolimanda, prosta hammada. O'sha obrazim shunaqa. Oyijoningizga ko'proq nimani o'rgatadilar? Yaxshi o'qidingda, yaxshi o'qishi ko'proq tarafdorlarda. Harakat qilaman, yaxshi o'qishdi. Qana qo'shiqlar eshitasiz? Juda qiziq menman lekin ishlashga. Ko'proq nimaga qiziqasiz? Yoki hunaringiz bormi? Ingliz tilidan dars beraman o'quvchilarga. Ya'ni 5 ta o'quvchim bor. Ayniqsa bor. O'zbekistonni qanchalik yaxshi ko'rasiz? O'zbekistonni juda ham ko'p yaxshi ko'raman. Baba oila a'zolarim shu yerda albatta. Qayerliksiz o'zi? Toshkentlikman o'zim. Nima desam ekan. O'z orzuim bor yoshligimdan chet elda turish. O'zim ham borganman chet elga chunki opacham Shvetsiyaga uzatganmizdi. U yerda Shvetsiyada Turkiyada turib kelganman. O'shaning uchun ham ko'rganim uchun bilmayman menga muhtoq. Xullas sizga siz O'zbekistonni ham yoqtirasiz. Lekin niyatingiz u yerda ham yashab kelish, to'g'rimi? Boshqacharoq, de. Ha, juda ham zo'r. Endi sizga tez aytish aytaman. Yo, tez aytishligicha zo'r emas, mana mayli. Yo, harakat qilasiz. 5 kosa sho'rva ketdik. 5 kosa sho'rva, 5 kosa sho'rva. 5 kosa sho'rva, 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 5 kosa sho'rva. Sho'rva, 5 kosa sho'rva. Bitta nafasda qoyil, lekin omadingizni bersin. Ko'pchilik parik deb o'ylaydi, desa tushundim. Yo, haqiqatan shunday ko'ring. O'zim sochim. Yo, parik emas, lekin men parik deb o'ylabman, lekin. Bunchalar zo'rsan. Baydan beri menga qo'ng'iroq qildi. Ko'tarmayman dedi. Sevgim Marat qilgani uchun kutadi, kutadi. Sochimdan ko'p oshig'im sen bo'lmasang boshqasi. Nima ko'ryapmiz qizlar? Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Kayfiyat yaxshi. Yaxshi. Voy, to'rtta dugona bir bo'lib kimni g'ibatga? Video ko'rayapti. Dars yo'qmi? Yo'q. Keyingi dars. Yaqin dugonamiz sizlar deyman-a. Bir yig'ilib qolsanglar-da ko'cha-ko'yda. Gapinglar necha soat qiziydi? Ko'p. Soat oshadi. Oshadi. Oringlarda eng ko'p kuladigan kim? Eng kam gap? Ya, nominatsiya bitta faqat deydi. Kim eng ko'p savol beraveradi bir-biriga? Ana bo'ladi-ku. Ya, naverna. Bu qaraylar, bularni kundalik hayotda ko'proq ishlatadigan so'zlar. Bularni kim? Gaplar, hatto bular gapirmaydi. Ha, chaynalib ketdim. Mak, mak, mak. Bularni eng ko'p ishlatadigan so'zlar. Aytolmayman buni. To'xtay, to'xtay. Bo'zing. Qachon tigiydi deb bo'ldi. Oxirgi bular. Kim gap aytganlar? Abni menga dedi. Abni menga quchoqlab qo'ydi. Men so'qatasiz. Tez aytish aytam qaytara olasiz. Harakat qilamiz. Akmal akalanikdaligimizda. Akmal akalanikdaligimizda. Akmal akalanikdaligimizda. Yo'q. Ostonani aytamizmi? Pishsa kishmish qishmasmush. Voy voy, ishoning bu dedi. Yaxshi kayfiyat tilaymiz sizlarga. Bunchalar zo'rsan. Bloger ekansiz? Endi, xudo xolasa. Qanaqa yo'nalishda bloger bo'lasiz? Reels maker. Eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Tug'ilgan kunim bo'lsa kerak-da. Mana shu tug'ilgan kuningizda oyijoningizga minnatdorchilik bildirasizmi? Da, конечно. Kimga xursand qildingiz oxirgi marta? Kimga qimmatbaho narsalar olib berdingiz? O'zimga, o'zimni yaxshi ko'raman. Men o'zimni sevaman. Menga o'zim yoqadi. O'zini yaxshi ko'rsang, inson ham bo'lar ekan-da. Da, to'g'ri. Qanchalik yaxshi ko'rasiz o'zingizni? Egasining eng oliy darajasi. What? Realni o'zimni yaxshi ko'rdim, o'zimman. Sevgan qizingiz ham bormi? Ularni ham yaxshi ko'rasiz? Ajoyib, ajoyib. Xo'sh, do'stingiz bormi? Hurmat qiladigan hech bo'lmasa. Kim ismlari? Mana hammasi Abdurashidjon, Abdurashidjon. Mobilografim mana. Quloqchinlaringiz ham turibdi. Kim qo'shig'ini eshitasiz? Sinevechnis degan Muslim Magomayev opera anaqasi bor. O'zbeklardanchi? O'zbekdan, konsta. Bitta qo'shiqlardan parcha bo'lsin. Tushmaydi ovoz. Sher qilib aytib berishingiz ham. Sen sevaman, xuddi parishon degan. Bunchalar sovuq, juda ham ishon, sevgidan ismayapti tomirlarda qon degan qo'shiq bor konstar. Omadingizni bersin, sog' omon bo'ling. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Men emas, dugonangiz sizga aytmadi. Qalaysiz, assalomu alaykum. Ikkita dugona, kimga g'ibat bo'lyapti? Sizni din. Tanishsak, mana sizni Abbos milliy kanaldan bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdan. Siz ismingizmi? Yo, bu qiz mana. Yaqin dugonamisizlar? Da. Qancha vaqt olasizlar yaqin bo'lib ketdinglar? Bir yil. Qaysi fakultet? Boshlang'ich. Boshlang'ich ta'lim, o'sha bog'cha parik, ya'ni ertaga o'qish bitirgandan keyin aniq ishlaysizlarmi ustoz? Madina? Ishlaymiz. Ishlaysizlar. 50-50. Nimaga 50? Vaziyatga qarab. Turmushga chiqib ketishim mumkin deyman.
boshqa sohada ketishimiz mumkin, bilmadim. Xorijga qaysi sohada? Hobbi nimada hozirgi kunda qiziqish? Biznes karyera, endi bilmadim, qanaqadir kompaniyami? Yo'q, kabi yo'q. Niyat qilayotganim uchun kirdik bu sohaga. Men masalan, bu endi ishlaydi. Ishlaysizmi siz? Da. Qaysi fandan xudo xolisi dars berasiz? Boshlang'ich. 1-sinfdan 4-sinfgacha. Da, da. Yoqtirgan qo'shiqchingiz bormi? Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva. Sizchi? O'zbekcha ko'p kam eshitaman. Chet el estradasi. Kimlar? Jek Xali bo'lsa. Munisa Rizayeva qaysi qo'shiqlarni ijro qilib berasiz? Yo'q, bulardan so'ray. Kim aytib bering? Yo'q, buni ovoz chiroyliroq. Chiroyli hamsa. Yo'q, men aytolmayman. Tomoni to'g'irlashgan. Bo'ldi, boshqa gapimiz yo'qsa. Qo'rqitganim uchun uzr. Uzr qabul qil. Nima qilsam qabul qilasiz? Uzrlashdim, yo'q. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyatda tilaymiz. Keling, yaqinroq kameraga qarab bunchalar zo'rsan deb berasiz. Yo'qmi? Xafa bo'ldingmi? Kesin, kesin. Kelib yoqqa. Bo'pti, kelamiz kameraga qarab. Yo'q, kesin bu ham. Chaqiring sizni do'koningizga, do'konim emas-u. Kel. Kelgin. Yo'q, to'xting keladi. Kesin. Adi. Yaqin kel, Adi. Bunchalar zo'rsan. Qoring, Adini sochini yilsangiz bo'ladi, bemalol. Hamon bo'ling. Suhbatlarimizni tomosha qilib turibsiz. Aha, yoqyaptimi o'zi? Da, juda ham. Har doim tomosha qilaman. Qoldirmasdan. Kim suhbatlar ko'proq sizga manzur keladi? Sizniki. Abbos. Kuying, kuying. Onalar bilan anaqa qilasiz o'shanchu. Siz uchun baxt nima? Baxt bu onam. Onam borlariga shukr, mana shu yerda o'qiyapman. Shunda onajoningiz sizni qo'llab-quvvatlayaptilar, to'g'rimi? Adajoningiz qanchalik yaxshi ko'rasiz? Adajonim ham onam bilan bir xilda ko'raman. Faqat bayramlarda yaxshi ko'rishingizni aytasizmi yoki bayramdan tashqari ham? Yo'q, ko'pincha. O'zi bitta farzand, mashanicha. Nima deb erkalab chaqiradilar adajoningiz? Ona qizim deydilar. Oyjoningizchi? Ona? Har kun chaqiradi. O'rganib ketganman ularni chaqirishlariga. Kimga ko'proq erkaligingizni qilasiz? Adajoningizgami, oyjoningizgami? Oyjonimga. Xafa ham qilib turasizmi? Yaqinda xafa qildim. Qanday xafa qilib qo'ydingiz? Nima sababdan? Telefonga berilib ketib, ishlarni qilmadim. Instagramda o'tirganmisiz shunda? Uzrim so'radingiz, uzr so'radingizmi? Ha, so'rayman. Onajoningizni 3 ta so'z bilan tasvirlab bering. Bilmadim, bebaholar. Bunchalar zo'rsan. Bunchalar zo'rsiz. Qalaysiz? Yaxshi, o'zingiz. Kayfiyat yaxshi. Zo'r. Zo'rmi? Sizni ko'rib ashy zo'r bo'ldi. Qo'ysiz. O'sham. Men tanisizmi? Ha, taniman. Al Jirbazarda ko'rgansiz, hincha kino. Shohruxxonman. Jonim. Zaramni yo'qotib qo'ydim shu desangiz, menga bitta yangi zara kerak. Qolaman. Ana ajlar Virva zara yangisi. Biz nima o'zi zara? Shahzoda. Shahzoda. Nima bu yon bu yon tanladingiz? Zara bo'lar ekansiz bu. San'atga topshirdingizmi bular? O'zi shunday ham san'atda odam ko'p. Nimaga o'zi aynan bu yon tanladingiz opa? To'g'risini. Imtihon kirganman o'shanchun. Qanaq? Shunda ariza topshirganman. Kontrakt to'ladi. Kontrakt to'ladi. Men kirdim. Qaysi fakultet? Nima yo'nalishda o'qiyapsiz? Defektologiya. A, defektologiya. A, ya'ni defektga qarshi ishlash. Nimaga bitdingiz? Nimaga aloqasi bor amana? O'qishni bitirganingizdan keyin ishlaysizmi sohangiz bo'yicha yo? Ishlayman. Men hozir ham ishlayman. Qayerda? Kompaniyada. Nima ish? HR. Defektologiya nima aloqasi bor? Odamlar bilan gaplash. Yo'sha mana tomoshabinlarga qarab siz misol uchun tilida defekti borlarga nima maslahat bera olasiz misol uchun? S harfiga qiynaladiganlar bor. Onalar bo'lsa bolalardan ko'proq ishlash kerak-da. Misol uchun qanaqa qilib? Hurmatli onalar eshitinglar, layfxak. O'z doktorga borib, so'z chutki maslahat deb berishadi. Qarang, klient yerga shunaqa qilib. Sizni defektolog deb nimadir so'rasam. Birinchi kursmiz aqada bizni. Ha, o'zimiz o'rganyapmiz. Ha, o'zingiz o'rganasiz. Mana o'qish jarayonida dars qilayotganda ko'proq kim bilan qo'shilib tingiz? Buni so'rayman. Keling birga ijro qilamiz. Yo'q. Ovuna, ovuna, ovuna. Yo'q, yo'q. Faqat yo'q. Yig'lab turasizmi? Kamdan kam. Qaysi holatlarda yig'laysiz? Siqilib ketgan paytda, mana ishim o'xshamagan paytda. Yo'q. Ana o'shnaqa vaziyatlardan chiqib ketish uchun kimmi so'zsizga motivatsiya bo'la oladi? Onammi? Onajoningiz qanaqa insonlar? Ziyatmi? Tilla. Tilla. Onajoningizdan nimani ifoda keladi? Jannat ifoda keladi. Qanday keladi? Onajoningizga qo'ng'iroqlar qilib ko'rsatib aytasizmi hozir? O'zim ham aytmaganman lekin. Nimaga? Bilmayman, aytmayman. Hozir aytasizda. Voy, oxirgi marta gaplashganingiz aytib qo'ymadim deb chiqib hozir ko'rsatib. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir ham aytmang, ko'rsatib turingiz. Alo. Alo, jon, assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Ha. Yaxshimisiz, yaxshilasizmi? Ha. Ajon? Ha. Sizni yaxshi ko'raman. Sohat kesib lapni gapirdingiz. Boringizga shukr. Hech bundan o'ylab qarasam, hech bundan yuqorida aytmagan ekanman. Rahmat, ko'p bo'ldingiz. Onajon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Ha, rahmat. Men bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdanmiz milliy kanaldagi. Ha, Abbos madiyim. Abbos, Abbos, salomatmisiz? Ha, yaxshi. Charchamayapsizmi? Onajon, qarang.
mana hozir farzandingizni oldida turibmiz. Kamdan kam aytaman yaxshi ko'rishmidilar. Siz guvohsiz, tomoshabinlar guvoh, men guvoh. Bundan buyog'i hozir kameraga qarab va'da beradilar. Kuniga kamida 2 mahal aytaman deb. Agar aytmasalar, men Instagramga yozib yuboring, aytmayapti deb biz yana kelib yana intirib ketamiz. Va'da bering. Va'da beraman. Har kuni oyimga yaxshi ko'rishim aytishga va'da beraman kameraga qarab. Har kuni oyim yaxshi ko'rishimni aytishga va'da beraman. Eshitdingiz ona? Sizga rahmat. Ana ko'rdingizmi? Salomat bo'ling. Uy ishlarini qilmasanglar ham aytavering. Bo'ldi, sog' bo'ling. Top bo'ladi, omon bo'ling. Kayfiyatlarni ko'rdingiz, tog'dek ko'tarildi. Salomat bo'ling, baxtingizga sog' bo'lsinlar. Munchalar zo'rsa. Muncha emas, buncha. Bunchalar zo'rsa. Farina. Bu chiroyini qarang, bu go'zallikni qarang. Ey, davom qil. Abbos, o'zingizga o'zingiz gaplashyapsizmi? Oyna turganiga? Kamera o'ng tarafingizda. Ha, orqada? Xayrlashamiz. Ha, xayrlashamiz. Bugun ko'rishuvimiz sizlarga ma'zur keldik, umidamiz, chunki sababi o'zimizga juda ham qiziqarli suhbatlarga boy ko'rishuv bo'ldi. Ertaga ko'rishguncha. Sizlar bilan yana o'sha pozitiv, sizlarga kayfiyat beradi ekan Abbos hamda Farina bo'ldi. Ya Farina naptashing, Abbos deng bo'ldi. Abbos va Farina bo'ldi. Ertaga yana sizlar bilan ko'rishamiz. 1 2 3 Bunchalar zo'rsan. Bu chiroy. Ketdik.